Beni yapmak istediğinde. Paradise by Gol Textil MCJ deb nomlanadigan fabrikamiz 2018 yilda tashkil etilgan. Bu tashkil etilgan fabrikada men 1.5 yildan beri mana shu yerda direktorlik lavozimida ishlayman. Ism familiyam Ozoda Buzurukova. 50 dan ziyod ishchilarim mavjud. Hozirgi kunda tikuvchilarimiz ozroq yetishmovchilik bo'lib turibdi. 20-30 ta yana tikuvchi olishimiz kerak. Mana shunaqa mana tikuvchilik, dozmolxona, upakovka, chistka ishlari ham mavjud bu yerda. Bizga mana shu 20-30 ta ishchilar olishimiz kerak. Lekin mana bu yerda ko'rib turibsizlar, qancha ishlar ketyapti. Biz faqat eksportimiz Rossiya davlatiga. Rossiya davlatiga 15 turdan ziyod bo'lgan nima har xil turdagi, har xil razmerdagi mahsulotlar ishlab chiqaramiz. Faqat shu Rossiya bilan shartnomamiz bor, o'sha yerdan nima qilamiz, eksport qilamiz. Barcha payariq mana shu tumanda yashayotgan qishloqda, payariq tumanida yashayotgan barcha xotin-qizlarni mana shu yerdagi tashkil etilgan Guliston mahallasidagi fabrikamizga ishga taklif etamiz. Oyligimiz boshlanishi ham o'rgatamiz, ham ovqat puli beramiz, ham yo'l puli o'zimizning hisobimizdan 600 mingdan boshlanadi, bu yog'i 800-900 1 milliongacha. Ishiga, soniga, sifatiga va davomatiga e'tibor beramiz.